3'te Arad surasını konuş. İbn Sina'nın ta'kidlashchi 3'te Arad surasını okuyatkanini ko'rsa, doimo ibodat va Qur'on qiroatiga mashg'ul bo'lishga ishoradir. Kirmoniyning ta'kidlashchi yaxshi ishga va taatga rag'batli bo'lishga ishoradir. Ja'far Sodiq aytadiki, din yo'lida yagona bo'ladi. Tush ta'bir bashorat emas. Barcha narsani bilguvchi yagona zot Allohdir. Ko'rgan tushlaringiz ta'birini bilmoqchimisiz? Unda kanalimizga obuna bo'ling va kunlik video lavhalarimizni o'tkazib yubormang.